O'shalik bemaza keri, kibrlik, rasvo, dorni tayidan qochgan, hech kimni bir tinga olmaydigan, nasihatga quloq solmaydigan, o'zini kuchiga, puliga va tog'asi bitta joyda ishlasa o'shanga ishonib yurgan bemaza keriklar jazosini olsin uchun qiyomat bo'ladi. Zino qilgisi kelib turib, zinoga sharoiti bo'lib turib, zino qilmay ekan, nasha chekishga ham kim imkoniyati bo'lib turib, nasha chekmay ekan, qumor o'ynashga ham imkoniyati bo'lib turib, qumor o'ynamay ekan, nima aroq ichalmaymizmi? Hozirgi ichayotganlarni zo'rini ichib qo'yamiz. Qimmatini ham, zo'rini ham. Ko'p ham ichamiz kerak bo'lsa. Oshqozon zo'r, normal. Miqt hazm qiladi kerak bo'lsa. Lekin shularni nimaga biz haromlik uchun qilmayapmiz? Xuddi shu qigisi kelsa ham harom ishlarda biz odatda qigisi keladi-ku, qaysidir harom ishlar. Bu nafs qurg'ur shunaqada. Lekin shularni Alloh uchun tark qilib yurganlar qiyomat kunida do'liyasini olsin. Ya'ni jannatda osindi qiyomat kuni bo'ladi.